Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda Zelenskiy Ukraina NATOga kirishga tayyor ekanini aytdi. Dmitriy Medvedev Kiyev rejimini ari uyasi kabi yo'q qilib tashlashga chaqirdi. Erdo'g'on so'nggi daqiqalarda fikrdan qaytgan. Jo Bayden AQSh harbiy havo kuchlari akademiyasi bitiruv marosimida yiqilib tushdi. Diqqat, yurtimizga issiq havo kirib kelmoqda. Endi esa batafsil. Yozning jazirama havosi yaqinlashmoqda. Yozni Intex basseynlari bilan birga o'tkazing. Bolalar va kattalar uchun ko'p joyi kelmaydi va xavfsiz. Sifatli materiallardan tayyorlangan farzandingiz uchun eng ishonchli yasama havuz. Bizda ko'plab o'lchamdagi basseynlar mavjud. Buyurtma berish uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qiling. Jo Bayden AQSh harbiy havo kuchlari akademiyasi bitiruv marosimida yiqilib tushdi. AQSh prezidenti Jo Bayden Koloradoda harbiy havo kuchlari akademiyasi bitiruvchilarni tabriklash chog'ida sahnada yiqilib tushdi, deb yozadi New York Post. Qayd etilishicha, Bayden sahnada yotgan qum to'ldirilgan qopga qoqilib ketgan. Qo'riqchilar o'z vaqtida yetib kelib, 80 yoshli prezidentni oyoqqa turg'azishgan. Ko'p o'tmay, Oq uy ma'muriyati Amerika Qo'shma Shtatlari rahbarining ahvoliga izoh berib, u yaxshi holatda ekanini ma'lum qildi. Diqqat, yurtimizga issiq havo kirib kelmoqda. Joriy yilning 5-8 iyun kunlari O'zbekiston hududiga Eron hududlaridan issiq havo kirib keladi. Bu haqda O'zgidrometeorologiya xizmati markazining bosh direktori Sherzod Habibullayev o'zining Facebook'dagi sahifasida ma'lum qildi. Buning hisobiga maksimal havo harorati, jumladan 5-6 iyunda Qoraqalpog'iston Respublikasi Xorazm viloyatida 40-41 darajagacha, 8 iyunda Buxoro, Navoiy, Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarida 40-42 darajagacha, 5-8 iyunda Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida 38-40 darajagacha, 7-8 iyunda Farg'ona vodiysi viloyatlarida 36-39 darajagacha ko'tariladi. 7-8 iyun kunlari shimolda, janubda va cho'l hududlarida ba'zi joylarda shamol tezligi 15-20 metr sekundgacha kuchayishi kutilmoqda. Ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatiladi. Zelenskiy Ukraina NATOga kirishga tayyor ekanini aytdi. Ukraina NATOga a'zo bo'lishga tayyor va Alyansk uni qabul qilishga tayyor bo'lishini kutmoqda. Bu haqda 1 iyun kuni Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Moldovalik mavqedoshi Maya Sandu bilan bo'lib o'tgan brifingda aytib o'tdi. Yevropa ittifoqidagi kelajagimiz juda muhim. Ukraina NATOga a'zo bo'lishga tayyor va hozir ittifoq bizni qabul qilishini kutmoqdamiz. Xavfsizlik kafolatlari nafaqat biz, balki Moldova uchun ham juda muhim, degan Zelenskiy. Ukraina rahbari Kishinov bilan hamkorlik haqida gapirar ekan, Sandu bilan ikki tomonlama munosabatlarni muhokama qilishini, shuningdek tez orada bir qator hujjatlarni imzolash niyatida ekanini ta'kidlagan. Biroq Zelenskiy qaysi hujjatlar haqida gap ketayotganiga aniqlik kiritmagan. Shuningdek, Zelenskiy o'z nutqi davomida Moldova fuqarolariga ukrainalik qochqinlarga yordam bergani uchun ham minnatdorchilik bildirgan. Ma'lumot uchun, Ukraina prezidenti Moldovada Yevropa siyosiy hamjamiyatining sammitida ishtirok etadi. Sammitda quruvchilar koalitsiyasi, patriotlar koalitsiyasi, Yevropa ittifoqi, NATO, tinchlik formulasi mavzulari muhokama qilinadi. Dmitriy Medvedev Kiyev rejimini ari uyasi kabi yo'q qilib tashlashga chaqirdi. Rossiya Xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedev 30 may kuni Moskvaga uyushtirilgan dronlar hujumiga munosabat bildirdi. U hujumni terrorchilik harakati deb hisobladi va bunga imkon qadar keskin javob berish kerakligini aytdi. Bu akselterror kurash maxsus harbiy operatsiyaga aylangan. Biz xalqimizni o'ldirayotgan terrorchilarga qarshi kurashamiz. Javob qanday bo'lishi aniq. Ular yo'q qilinishi kerak. Xuddi ari uyasi kabi. Ukrainada shakllangan rejim yo'q bo'lishi kerak. Uni yo'q qilish kerak. Aks holda u yerdan doimo tahdid paydo bo'ladi va biz bir yildan ortiq vaqtdan beri o'tkazilayotgan amaliyotga o'xshash operatsiyalarni doimiy ravishda amalga oshirishga majbur bo'lamiz, deydi Medvedev Volgograd viloyatidagi Prudboy poligoniga tashrifi chog'ida. Xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosarining so'zlariga ko'ra, Moskvaga
Ga hujumdan maqsad tinch aholiga zarar yetkazish bo'lgan. Uning ta'kidlashicha, 30-may kuni sodir bo'lgan hodisada qo'llanilgan dronlar na harbiy obyektlarga va na davlat boshqaruvi obyektlariga zarar yetkaza olmaydi. Erdo'g'on so'nggi daqiqalarda fikridan qaytgan. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Yevropa sammiti uchun Moldovaga bormaydi. Sammitga tayyorgarlik bilan shug'ullangan 3 nafar anonim shaxsga ko'ra, Erdo'g'on so'nggi daqiqalarda o'z fikridan qaytgan. Yevropa siyosiy hamjamiyati Yevropa kelajagi haqidagi siyosiy va strategik munozaralar uchun tashkil etilgan xalqaro tashkilotdir. Sammitning asosiy vazifasi Yevropa ittifoqidan tashqaridagi Yevropa yetakchilarini birlashtirishdan iborat. Bu safargi sammitda 40dan ortiq Yevropa yetakchilari, jumladan Yevropa ittifoqining barcha 27 davlati vakillari ishtirok etadi. Bugun bo'lib o'tadigan liderlar uchrashuvi o'tgan yilning oktyabr oyida Pragada bo'lib o'tgan inauguratsion uchrashuvdan keyingi ikkinchi uchrashuv bo'ladi. Qodirovning yordamchisi Prigojinni yuzma-yuz uchrashib olishga chaqirdi. Rossiya Davlat Dumasi deputati va Checheniston rahbari Ramzan Qodirovning yordamchisi Adam Dilimxanov, Wagner xususiy harbiy kompaniyasi rahbari Yevgeniy Prigojinning Ahmad harbiy bo'linmasi haqida aytgan gaplariga nisbatan video murojaat e'lon qildi. Unda Dilimxanov Prigojinning avvalroq ijtimoiy tarmoqlar orqali murojaatlar yo'llab, Bahmutda jang qilgan Wagner bo'linmalariga snaryadlar va qurol-yarog'lar yetishmayotganini aytganiga ishora qildi. Yevgeniy, ko'rinib turibdiki, tushunmagansan. Tushunmagan bo'lsang, biz senga tushuntiramiz. Ahmad bo'linmasi har doimgidek oliy bosh qo'mondon tomonidan qo'yilgan barcha vazifalarni bajaradi. Sen bloger bo'lib olding va bizda muammolar borligi, o'qdorlar yetishmasligi va hokazolar haqida butun dunyoga jar solding, dedi Dilimxanov. Deputat dastlabki paytlarda hamma qiyinchiliklarga qaramay Rossiya mudofa vazirligi Gvardiya, DXR va barcha bo'linmalar bilan birgalikda Mariupoldagi muammolar qanday hal qilinganini eslagan. Butun dunyo buni amalga oshirish mumkin emas deb qichqirdi. Biz qiyinchiliklarimiz va muammolarimiz haqida gapirmadik. Gap sotishni, qichqirishni va nolishni to'xtat. Uchrashib, har qanday masalani yuzma-yuz hal qilib oladigan joyni ayt, deya Prigojinni yuzma-yuz gaplashib olishga chaqirgan Dilimxanov. Shuningdek, u o'tgan oylar davomida Wagner Rossiya Mudofa vazirligi tomonidan yetarlicha yordam olganini ta'kidlagan. Jamiyatimiz ko'p savollarga tushunmaydi, ammo bu yerdagilarning barchasi senga ko'rsatilayotgan yordam haqida bilishadi. Bugungi kunda DXR bu eng xavfli yo'nalish va sen Yevgeniy bu haqda juda yaxshi bilasan. Agar bizda biror narsa yetishmayotgan bo'lsa, biz bu haqda sen kabi butun dunyoga jar solmaymiz. Senga boshqalardan ko'ra ko'proq narsa berildi. Shunga qaramay katta yo'qotishlarga uchrading, deya qo'shimcha qiladi Ahmad vakili. Ma'lumot uchun, avvalroq Yevgeniy Prigojin Ahmad bo'linmasi frontda nima qilayotganiga tushunmayotganini ta'kidlagandi. Dilimxanovning keskin murojaati aynan shu gapga qaratilgan.